biz parvozga tayyormiz. Ketdik. Eshitilyaptimi? Mana himoya shlemini kiyib oldik. Hozir ruxsat berilsa samolyotni ichiga o'tirib, bir uchuvchi sifatida o'zimizni his qilib ko'ramiz. Uchuvchi Rahmatullo Isroilov uchishga tayyor. Ketdik. Ko'pchilik bolalikdan uchuvchi bo'lishni orzu qiladi. Bu sharafli kasbga munosib bo'lish esa hammaga ham nasib qilavermaydi. Xuddi shunday, harbiy uchuvchi bo'lish uchun ham uzoq vaqt tayyorgarlik talab etiladi. Qarshi Xonobod aerodromiga safarimiz chog'ida Qarshi shahridagi Oliy harbiy aviatsiya bilim yurtida ham bo'lib, yosh kursantlar bilan suhbatlashdik. Ularga yaratilgan sharoitlar bilan tanishdik. Xonobod aerodromiga Toshkentdan O'zbekiston havo kuchlariga qarashli samolyotda yo'lga chiqdik. Qarshi Xonobod aerodromiga safarimiz mana shu O'zbekiston havo kuchlariga qarashli ushbu samolyotda boshlanmoqda. Demak, biz parvozga tayyormiz. Ketdik. Mudofa vazirligi tashkil etgan press-tur ishtirokchilari bilan birga 1,5 soatda manzilga yetib bordik. Mana Qarshi Xonobod aerodromiga ham eson-omon keldik. Endi harbiy samolyotlar orasiga safarimizni boshlaymiz. Xonobod aerodromiga qo'nishimiz bilan yosh kursantlarning uchishga tayyorgarlik ko'rayotganiga guvoh bo'ldik. Kursantlardan biri o'zi uchmoqchi bo'lib turgan L-39 Albatros harbiy o'quv samolyoti bilan tanishtirdi. Bekpolat, o'zingiz haqingizda qisqacha gapirib bering. Hozir mana shu yerda nechinchi kursda o'qiyapsiz? Men O'zbekiston Respublikasi Oliy harbiy aviatsiya bilim yurti 5-chi bosqich kursantiman. 3 yildan buyon samolyotda uchib kelaman. 2-chi bosqichdan boshlab 2 yil YAK-52 samolyotda uchganman. 60 soatdan ko'proq. Va mana bu yil 2-chi yil L-39 qiruvchi samolyotida o'z parvoz amallarimda davom etib kelmoqdaman. Bu jangovar vazifalarni bajaradi. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerga dirijatellar bor, bu yerga bomba raketalarni biz poligonga borib, nepostretsionno применять qilamiz. O'tganmisiz hech? Mana endi bu mana bugun tayyorgarlik, ertaga uje otishga tayyorlanamiz. Qo'lingizdagi nima? Qo'limdagi demak bu himoya shlemi, zaštitni shlem deyiladi. Bu bizga parvoz vaqtida har xil manevrlar qilganimizda boshimizni himoya qiladi. Va bu orqali biz mana sizlarda naushnik bo'lsa, bizda mana bu yoqdan eshitiladi. Buni kiyamiz. Mana bu demak, bu himoya shlemimiz. Buni kiyamiz, bu ham himoya qiladi. Bunda biz pastdagi radiostansiyalar bilan aloqaga chiqamiz. Bunda biz parvoz davomida biz baland juda ham balandda parvoz qilamiz. 4 kilometrdan balandda, u yoqda uje kislorod kam bo'ladi. Shunga bizda bortda kislorod balloni bor. Va bunda biz kislorodlardan nafas olamiz. Bekpolat, aytingchi, mana shu Albatros samolyoti uchish tezligi, balandligi, umuman yoqilg'isi qancha vaqtga yetadi? Mana biz hozir harbiy havo kuchlarini katta samolyotida keldik, Toshkentdan 1,5 soatda keldik-da. Bu qanchada yetib boradi? Bu ko'rinishdan juda ham bir ixcham samolyot. Bu juda ham yuqori manevrchan, unda reaktiv dvigatel o'rnatilgan. Bitta dvigatel o'rnatilishiga qaramasdan, bu juda ham quvvati juda ham baland. Va buni maksimal tezligi 900 km/soat, 12 km balandlikka ko'tara oladi. Va bunda mana sizlar Toshkentdan Xonobodgacha 1,5 soat kelgan bo'lsangiz, bu samolyotda 40 minutda yetib borsangiz bo'ladi. Uni tezligidan 2 barobar, buniki ko'proq. Sizlar uchib kelgan samolyotda yoqilg'isi 2,5 soatga yetadi. 1,5 tonna yoqilg'i oladi. Ko'rib turibsiz, bu bizning samolyotimizning ichki kabinasi. Bu ruchka upravlanish samolyoti deyiladi. Bunda biz samolyotni pastga, tepaga o'nga, chapga, o'nga burilishimiz mumkin.
Ko'rib turibsizlar, mana mashinada o'xshagan pedali ham bor bunda. Bunda biz yerda yurganda buni yerda boshqaramiz samolyot bugun bilan. Parvoz vaqtida ham o'zini funksiyalari bor bunda. RUD deyiladi, ruchka управления двигателем. Двигатель boshqarish qurilmasi. Bunda tezlik kontrol qilamiz. Mana o'chirilgan, bu mana maksimalda turadi. Rejimlarni o'zgartirib, mana bu yerdan aparatlarni ko'rsak bo'ladi. Parvoz davomida o'ziga yarasha har bir bandida aparatlari bor, o'shani qo'yib parvozimizni bajaramiz. Umuman uchuvchi bo'lish uchun qanaqa bir xislatlarga ega bo'lish kerak? Uchuvchi bo'lish uchun uchuvchi bu nima desam bo'ladi? Uchuvchi birinchi o'rinda sog'lom bo'lish kerak. Sog'lom bo'lish kerak. Mana bizni yo'riqchi ustozlarimiz ham aytishadi, uchuvchini nima deydi? O'ylash tezligi uchadigan samolyot tezligiga bog'liq. Demak, samolyot qancha tez uchsa, uchuvchi ham shunga yarasha tez o'ylash kerak, chunki havoda har xil vaziyat bo'ladi. Standart vaziyatlar bo'ladi, bir xil shtatni vaziyat bo'lmaydi. Havoda qiyin vaziyatga tushib qolgan holatlaringiz bo'lgan? Havoda hali bo'lmagan unaqa vaziyat, hali bo'lmasin. Bo'lmasin. Unaqa vaziyat bor. Lekin o'shanaqa vaziyatlarga biz tayyor turishimiz kerak. Biz yerda tayyorgarlik ko'ramiz, uchishdan oldin, 1-2 kun oldin. Mana ertalab ham sizlar yo'q deylar. Uchishdan mana o'tirishimizdan 2 soat oldin bu yerda mana plashatkamiz bor, trenaj qilamiz. Yo'da masalan bugun uchish degan mashqlarimizda yerda samolyotsiz yerda bajaramiz. Hamma elementlarini aytib ustozlarimiz bilan birga bajaramiz. Nima uchun bu ikkita o'rinda? Bu endi bu o'quv jangovar hisoblangani uchun bunda orqada demak yo'riqchi uchuvchi o'tiradi, instruktorimiz, oldinda biz o'tiramiz. Biz oldinda uchamiz, ular bizga o'rgatishadi. Demak, o'rgatuvchi orqada bo'ladi, o'rganuvchi oldinda bo'ladi. Keyinchalik bir kishi o'zingiz boshqarasiz. Keyinchalik o'zimizning programmamiz bor, programma tugatilgandan keyin yo'riqchi shu uchuvchilar bizni tekshirishadi. Tekshirishgandan keyin bizga ruxsat berishadi, bahoyimizni aytib, keyin o'zimiz uchib yuramiz. Eng qiyin etapi bu uchish bilan qo'nish hisoblanadi. Chunki mana ko'rib turibsiz, hozir shamol bo'lyapti, nima? Uchish qo'nish yo'lagidan masalan chap yondan bo'ladi. Bunda samolyotni chapga, o'ngga olib ketib qoladi. O'shanda uchib ketish bor, chunki samolyot juda kichkina tezlikda yerdan uziladi. To kerakli tezlikka, demak, yetgunga qadar unga kerakli vaqt bo'ladi. Qo'nishda xuddi shunaqa kichkina tezlikda kelamiz. Unda ham xuddi shunaqa shamol xalaqit qiladi, bulut, yomg'ir, har xil ob-havo sharoitlari xalaqit qiladi. Shuning uchun eng qiyini bu uchib bilan qo'nish hisoblanadi. Mana hozir Albatros harbiy samolyotida o'zimizni uchuvchi sifatida his qilib ko'rmoqchimiz. Aka, bir taqiqlik. Buni kiyish kerakmi? Shart emas. Kiyib qo'yasiz. Ochasan. Endi buni o'sha turasiz. Mana himoya shlemini kiyib oldik. Hozir ruxsat berilsa samolyotning ichiga o'tirib, bir uchuvchi sifatida o'zimizni his qilib ko'ramiz. Ancha og'ir ekan lekin. Uchuvchi Rahmatullo Isroilov uchishga tayyor. Ketdik. Afsuski, kuchli shamol tinavermagach, kursantlarning rejalashtirilgan parvozi amalga oshmay qoldi. Shundan so'ng samolyot va vertolyot trenajyorlari bilan tanishdik. Trenajyorlar Mi-8MT, Mi-24 vertolyotlari va harbiy samolyotlarda dastlabki uchish ko'nikmalarini o'rganish uchun mo'ljallangan. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2018 yil 28-30 yanvar kunlari Qarshi tumanidagi Xonobod harbiy aerodromiga tashrif buyurgan. Bosh qo'mondon harbiy uchuvchilar tayyorlash, ularning amaliy mashg'ulotlar olib borishida obyektning imkoniyatlaridan samarali foydalanish maqsadida 1994 yilda asos solingan Jizzax oliy harbiy aviatsiya bilim yurtini Qarshi shahrida qayta tashkil etish taklifini bergan. Shundan so'ng Qarshi serjantlar tayyorlash maktabi negizida oliy harbiy aviatsiya bilim yurti tashkil etilib, ajratilgan 73 milliard so'm evaziga o'quv korpusi va yordamchi binolar zamonaviy ko'rinishga keltirilib, yangi trenajyorlar o'quv uslubiy qo'llanmalar, axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan jihozlangan. Hozirda vertolyot qo'mondonligida o'qiyman.
Sharoitlar qanaqa ushbu oliy o'quv harbiy o'quv yurtini, qanday darslar o'tiladi, talabalarga qanday talablar qo'yilgan, o'shalar haqida ham qisqacha gap. Birinchi o'rinda uchuvchi sog'lom bo'lishi kerak va juda ham o'sha diqqati kuchli, bilimi kuchli bo'lgan bola bo'lishi shart. O'quv bilim yurtiga kirish uchun talab qilinadigan asosiy narsalar bular fizika, matematika, jismoniy tayyorgarlik va rus tili va ingliz tilida boshlang'ich tushunchalar bo'lishi kerak. Asosiy o'sha xalqparvar, elparvar bo'lgan insonlar qabul qilinadi, ya'ni suhbat asosida. O'qishimiz sharoitlari juda ham yaxshi. O'rta Osiyoda bitta bo'lgan bilim yurtimizda juda ham kuchli ustozlar, juda ham bilimi kuchli bo'lgan o'qituvchilar dars berishadi, spetsialistlar. O'qishda bizda har bitta sharoit bor, issiq suv, sovuq suv, xonalarimiz juda ham chiroyli, shinam. O'qish uchun barcha sharoitlar yaratib berilgan. O'quv xonalari hammasi o'sha yuqori texnologiyalar bilan jihozlangan va amaliy o'quv mashg'ulotlar juda ham ko'p o'tkaziladi. Har bitta xonalarimizda o'sha kompyuter va elektronli doskalar bilan jihozlangan ustozlar bizga dars o'tish mobaynida o'sha o'zlarining video roliklari, o'zlarini keltirgan prezentatsiya slaydlari orqali tushuntirishlari juda ham oson va bizga juda ham yuqori darajadagi bilim va ko'nikmalarni berishadi. Necha yillik o'qish bu? Bu yerda 5 yilda o'qiymiz, 5 yil. 5 yildan keyinchi? 5 yildan keyin bitirib, o'sha ofitser unvon, leytenant unvonini olib ishga boramiz. Harbiy qismga ishga boramiz. Qarshi Xonobod aerodromiga ham chiqib turasizlarmi? O'quv rejalashtirish bo'limida har oyda o'sha amaliy mashg'ulotlar qo'yilgan, kimni qaysi yo'nalishga o'qib, o'sha qaysi yo'nalishda o'sha Xonobodda uchish bo'lsa, o'sha spetsialistlarni, mutaxassislarni o'zini yo'nalishiga borib, o'sha amaliyotlarni oshirib kelish uchun yuborishadi. Har bir yilda masalan 12 oy deb oladigan bo'lsak, shuni kamida 2 oy, 3 oy amaliyotlar o'tadi Xonobod. O'zingiz uchdingizmi? Ha, uchdim. Ya'ni H-125 vertolyotida uchdim. Chirchiqda, Chirchiq aerodromida. Balandlikdan qo'rqasizmi, qo'rqmaysizmi? Menimcha balandlikdan qo'rqadigan inson bu yerga topshirmasa kerak. Muassasa havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari uchun 7 yo'nalish bo'yicha mutaxassislar tayyorlaydi. O'zbekiston havo sarhadlarini qo'riqlaydigan bo'lajak mutaxassislarni tayyorlovchi maskanga qisqa safarimiz shu tariqa yakunlandi.